Assalomu alaykum, hurmatli Gold Mobile kuzatuvchilari. Juda ham keng assortimentda Gold Mobile'ga hozirgina sveji tovarlar yetib keldi. Koreyadan Primo hali O'zbekistonda ishlamagan, salafallari olinmagan yangidek holatdagi Samsung smartfonlar sizlarga flagman modellar arzon narxlarda qo'ldan kelgancha taklif qilaman. Har bir smartfonni maker registratsiyalari ofitsialniy holatda maker ro'yxatdan albatta o'tgan bo'ladi. Videoni oxirigacha o'tkazmasdan ko'ringlar. Juda ham qiziqarli video bo'ladi. Noyob smartfonlarning noyob ranglari va salafallari olinmagan yangidek smartfonlar sizlarga qo'ldan kelgancha arzon narxlarda taklif qilaman. Narxlar ma'qul kelsa bemalol zakaz beringlar. 12 ta viloyatga dastavkamiz mutlaqo tekin, tezkor pochta orqali albatta dastavkalarni bepul qilib yetkazib beramiz. Qanaqangi murojaatlar bo'lsa tepadagi raqamlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Bizning adres Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Ansor savdo markazining to'g'risida joylashgan. Kelib bemalol tashrif buyursalaring bo'ladi. Xo'p, hurmatli obunachilar, sizlarga kamyob va noyob, hadim ham kelmaydigan, juda ham sanoqli smartfon bo'lgan bu Samsung S21 Ultra'ni 16 ga 512 taligini taklif qilaman, hurmatli obunachilar. Kamera moduliga bitta e'tibor beringlar. Smartfon karbonoviy kameralari juda ham noyob va neobычный rangda turibdi. 16 ga 512 talik holati ham juda ham a'lo sostoyaniyada bu Samsung S21 Ultra'ni, hurmatli obunachilar. 512 taligini assortiment qo'limda mavjud. Qora rangi ham bor. Qaranglar, salafallari olinmagan, hurmatli obunachilar. 16 ga 512 talik yangidek holatda turibdi. Birorta nuqta petnosi yo'qligini sizlarga ta'kidlab o'taman. 3 dona 16 ga 512 talik turibdi. Mana Koreyaning o'zidan A- yangidek holatda yetib keldi bu smartfonlar. 5000 amperli batareya bilan jihozlangan, bilasizlar. Taniq holatda, birorta haqiqatda yangidek holatda to'rala tomoni salafallari olinmagan, yangimikin, ishlamaganmikin deb o'ylasizlar bu smartfon holatini ko'rib turib, bu smartfonni sizlarga $350 qilib berishga tayyorman, hurmatli obunachilar. $350 ga 16 ga 512 talik Samsung S21 Ultra'ni xarid qilsalaring bo'ladi va Samsung S21 Ultra'ni 12 ga 256 taliklari ham yetib kelgan bizga. Qora ranglari mana, assortiment juda ham katta mana. Smartfonlarda hali artib ulgurganimiz yo'q. Hozirgina yetib keldi. Sveji video sizlarga xudo xolisa qilib beryapmiz. Xo'p, S21 Ultra'ni eng tiniq holatdagilarini 12 ga 256 taliklarni $335 dan $5 yangidek holatdagilarni xarid qilishlaringiz mumkin, hurmatli obunachilar. Bu smartfonda agarda B+ holatdagisi chiqsa ichidan, hurmatli obunachilar, $320 ga qilib berishga tayyormiz. B+ da ham bunaqangi strashniy petno bo'lmaydi. Bitta yoki 2 dona petnos bo'ladi. Bemalol zakaz beringlar. $315 ga ham qilib beraveramiz B+ mana. Albatta zakaz beringlar. Va kelgan 16 ga 512 talik silver rangida ham bor, hurmatli obunachilar. Qaranglar, salafan holatda bu smartfonlar yangidek, xuddi yangidek smartfon ishlatgandek bo'lasizlar. Absolyutno top-toza. Bitta nuqtasi bo'lsa qaytib vazvarat qilib olasizlar. Agar shu tiniq holatdagi smartfon deb aytayotganlarimiz ichida agar bitta nuqtasi bo'lsa borganda shuni vazvarat qilib olasizlar, xudo xolasa. Lekin idealniy holatda gapimizga albatta javob beramiz. 16 ga 512 talik silver ranglari xarid qilishlaringiz mumkin. Va bizda 256 taliklari ham mana ichida assortimenti mavjud. Taniq holatdagi smartfonlar hozirroq zakaz beringlar, hurmatli obunachilar. Taniq sostoyaniyada 320, 310 ga ham topishlaringiz mumkin, lekin bunaqa tiniq holatda bo'lmaydi. Nuqta petnosiz, bunaqa petnosizini topolmaysizlar men aytayotgan narxda. Eng tiniq sostoyaniyadagi toza smartfonlar sizlarga taklif qilyapman. Va kelgan qo'limda bir dona Note 20 Ultra smartfonini bronza rangi turibdi. Tiniq sostoyaniyada 12 operativga 256 lik xotira, 4500 amperli batareya, Note seriyaning eng so'nggi smartfoni hisoblanadi. S Pen Peros mavjud. Snapdragon 865 protsessor bilan jihozlangan. Narxi esa $305. Taniq sostoyaniyada. Xo'p. Qora rangidan so'ragan obunachilarimiz uchun qora ranglari ham turibdi. Qaranglar, $305 naqa berishga tayyorman. Taniq holatda qaranglar, Koreyaning o'zidan shunaqangi A- holatda kelgan. Biz o'zimiz yozib bermaganmiz. Koreyaning o'zidan shunaqangi karislar o'zi yozgan. Taniq sostoyaniyada albatta zakaz beringlar. $305 ga 20 Ultra'ni notini xarid qilishlaringiz mumkin. Xo'p, kelgan sizlarga bir dona Samsung S20 Plus'ni 12 operativga 256 lik xotira, 4500 amperli batareya, Snapdragon 855 protsessor, 865 adashmasam, taniq sostoyaniyada turibdi. To'rala tomonida salafallari olinmagan, ko'rishlaringiz mumkin. Birorta nuqta petnosi yo'q. Petno bo'lsa qaytib beraverasizlar. $230 ga qilib beraman. Taniq sostoyaniyada birorta nuqtasi yo'q. Atiga bir dona bor xolos, foydalanib olinglar, bir dona. Xo'p, kelgan sizlarga hurmatli obunachilar,
Samsung S22 Ultra'larni 12 ga 512 taliklarni taklif qilaman. 512 talik juda ham ko'pchilik so'rayotgandi, qolmay qoldi. Mana xudo xolasa yana yetib keldi bizga. Qaranglar, qora ranglari. Uchalasi ham 12 ga 512 talik xotira. 5000 amperlik batareyasi, Snapdragon 8 Gen 2 li protsessor bilan jihozlangan. Bu smartfonlar 512 taliklarni $430 qilib berishga tayyorman. Albatta zakaz beringlar. $430. Holatiga qarab chiqadi. 430 dan 440 gacha bor. 12 256 taliklari esa zakaz berishlar mumkin. Xo'p, $420 qilib beraman. Zo'r sostenat turibdi. Albatta zakaz beringlar. Xo'p, keyin sizlarga juda ham kamyob bo'lgan Samsung S10 Plus'ni 8 ga 512 taligini taklif qilaman, hurmatli obunachilar. 8 ga 512 talik holatda yangi sostenada tana holatda turibdi. Qora rangi, qora rangini salafallari olinmagan ekan, juda ham a'lo sostenada turibdi. Oq rangi esa pastida bir dona sal petnosi bor ekan. Bu smartfonning narxi $175 tashkil qiladi. $175 ga xarid qilishlar mumkin. Tiniq holatdagisini esa salafallari olinmagan S10da $185 ga xarid qilsalar ham bo'ladi. 512 talik, 256 talik bilan adashtirib qo'ymanglar. 256 taligini o'zi ham 180 sotiladi. S10larda o'zi ham $160 sotilyapti. Narxi xudo xolasa puliga 100% arziydi. Keyin bizda Samsung S21 Plus'lar ham yetib kelgan. Qora ranglardan kelmayapti, xudo xolasa mana yetib keldi. 8 ga 256 xotira, 4800 amperlik batareya jihatdan mo'shni yetib beradi smartfon. Katta ham, kichik ham emas, qo'lga udobniy o'rnashadi, batareyasi zo'r yetib beradi. Bu smartfonning narxi esa, hurmatli obunachilar, hop, B+ holatda ekan. Qora rangi, zaryadnining tayi sal oqarib qolibdi. $235 ga qilib beraman. Qolgan joylari lekin idealniy sostenada. Qora tanlig'ini xarid qilmoqchi bo'lsalar $250 ga. Zo'r sostenada turibdi. Va bizda violet ranglari ham mavjud bular. Tiniq holatda bularni mana ko'rishingiz mumkin. Holatidan kelib chiqib zakaz beraverasizlar. Xo'p, Samsung S22 Plus'larning ham narxi juda ham sezilarli darajada arzonladi. Videoda oxirigacha o'tkazmasdan ko'ringlar. Albatta narxlar sizlarga ma'qul keladi. S22 Plus batareya quvvati 4500 amper, 8 operativ 256 lik xotirasi, Snapdragon 8 Gen 1 li protsessor bilan jihozlangan bo'ladi. Holatlari yaxshi sostenada turibdi. Oq sveti sal chexol izlari chiqib qolgan ekan, lekin petnosi yo'q. Narxi esa $275 da tashkil qiladi. Super arzon narxda $275 ga S22 Plus foydalanib olinglar. Bunaqa narxda yo'q. O'zbekistonda topolmaysizlar. Zo'r holatdagisini esa, hurmatli obunachilar, $285 dan. Tanli holatda har biri idealniy zo'r holatda bo'lgan smartfonlarni xarid qilishlaring mumkin. Qaranglar, tanli holatda turibdi, hurmatli obunachilar. $285 ga вообще super narxda, lekin 285 dan ancha joydan qidirib ham topolmaysizlar. Oqon esa $275 ga bir dona xarid qilishlaring mumkin. S21 Plus'da bir dona pushti rangi ham qo'limda turibdi. Zo'r sostenada ekan. $235 ga. Xo'p, keyin Samsung Note 20 5G dan ko'pchilik so'rayapti. Yana yetib keldi. Bu smartfonni ham rosa bozor zo'r so'rayotgan paytda kamayib qoldi. Mana bemalol foydalanib olinglar, zakaz berishlar mumkin. 8256 lik xotira, 4300 amperlik batareya. Tiniq holatda $215 dan qilib beraman. Qora ranglari ham bor buni. Nechta desalar hamma rasvetkasidan qilib beramiz. Va shunaqangi to'q ko'k sveti ham bor. Qaranglar, bu svet ham o'zgacha juda ham olov svet, chotki zo'r holatda turibdi. Zakaz berishlar mumkin. Bu svet, bu smartfonlarni esa sizlarga $205 dan qilib beraman. Foydalanib olinglar. Xo'p, Samsung S22 modellari, S22 5G modellari ham zo'r narxlarda qilib beraman, hurmatli obunachilar. Elegantni va kompaktni 8 operativ 256 lik xotira bilan jihozlangan Samsung S22 5G modellari. Bu smartfonlar zo'r holatda turibdi. Narxlari ham juda ham sezilarli darajada arzonladi, hurmatli obunachilar. Albatta hoziroq zakaz beringlar. Bu smartfon sizlarga arzon narxda $255 dan qilib beraman.
foydalanib qo'yinglar. 255 dollarga, lekin S22 ni topishlar ham bitta qiyin. Xohlasa bemalol zakaz berishlar ham mumkin. Xo'p, keyin sizlarga S22 5G ni green ranglari va qora ranglarni taklif qilaman. Ularning ham holati zo'r sostenib turibdi. Xudo xolasa ideal holatda green va qora rangda ko'rishlar mumkin. Hurmatli obunachilar, 255 dollardan qilib beraman. 250 dan ham olinglar, ana foydalaninglar, maza qilib ishlatasizlar. 250 dollardan zo'r sostenida S22 5G modellar. Eksklyuzivni arzon narxlarda. Va keyin Samsung S21 5G da assortimenti yetib kelgan, hurmatli obunachilar. Salafallari olinmagan, yangi holatdagilarni xarid qilishlari mumkin. Gold Mobile'ni ko'rishlari mumkin. S21 5G 225 dollardan taniq sostenida qora ranglarni xarid qilsalar ham bo'ladi. Hop, va bir dona pushti rangi ham turibdi. Qo'limda pink svetda bir dona atiga taniq holatda, narxi ham zo'r narxda chiqadi, 215 dollarga. 210 ga ham qilib berishga tayyorman. Olinglar, 210 dollarga. Va bir dona oq rangi ham turibdi qo'limda. Zo'r sostenida. Samsung S20 5G modellari ham yetib kelgan. Idealni A- holatda mana ko'rishlari mumkin. Zo'r sostenida, 12 operativga, 128 talik xotira, 4000 amperli batareya, old ekranlari qayrilgan ez bo'ladi. S21 dan da kuchli bo'lgan bu smartfonni 199 dollardan xarid qilishlaring mumkin. Eng tiniq sostenida. Hop, S15 S10 ko'rsatdim. Keyin sizlarga haqiqiy legendarniy smartfon Samsung S8 lar taklif qilaman, hurmatli obunachilar. Bunaqasini Koreyadan ham qidirib topolmaysizlar. Juda ham yangidek holatdagilari yetib keldi. A- sostenida petnosi yo'q bo'lgan bu smartfonlarni xarid qilishlari mumkin, hurmatli obunachilar. Yangidek holatda turibdi bu smartfonlar. Albatta arzon narxlarda qilib beramiz. Tiniq holatda restavratsiyani ishlaymiz. Hech qanday almashmagan olib bemalol ustalarga ko'rsattirib olaverasizlar. Bu ehtiyot qilib ishlangan bu smartfonlar. Juda ham avaylab ehtiyot qilib ishlatilgan. 110 dollardan qilib beraman. Tiniq holatda S8 smartfonlarni xarid qilishlari mumkin. 110 dollardan yangidek holatda. Ishlamaganmikin deb o'ylaysizlar bu smartfon ko'rib turib holatini. Telegramdan yozsalar yana video qilib ham tashlab beraman. Zo'r sostenida turibdi. Va keyin red produkt rangi va qora rangi ham qo'limda turibdi. Hurmatli obunachilar, qaranglar, red produkt svetini. Shunaqangi ko'zga tashlanib turibdi bu smartfonlar. 110 dollardan arzon narxlarda albatta xarid qilishlaring mumkin, hurmatli obunachilar. Hozirroq zakaz beringlar. Bugungacha 20 dagi smartfonlar shu smartfonlardan iborat. Narxlar ma'qul kelgan bo'lsa, hozirroq o'ylanib o'tirmay zakaz beringlar. Albatta garantiyalarini jo'natib beramiz. Bizning Instagram, Telegram, YouTube kanallarimizga обязательно obuna bo'lib qo'yinglar va kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirib, bu videoda shunaqa Samsungga shunaqa taniq holatdagisini oqtarib yurgan yaqin tanishlaringizga jo'natib qo'ying. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etinglar.